Imomi Azam. Ushbu video to'plam Islom ummatining faxri va chirog'i, haqli ravishda Imomi Azam, eng buyuk imom unvoniga sazovor bo'lgan zot, mazhab boshimiz Abu Hanifa Nu'mon ibn Sobit rahmatullohi alayhining manoqiblariga bag'ishlangan ma'ruzalardan iboratdir. Unda siz buyuk imomning hayot yo'llari va ilmiy faoliyatlari, muqaddas dinimizga qilgan ulkan xizmatlari haqida batafsil ma'lumotlarga ega bo'lasiz. To'plam 10 ta suhbatdan iborat bo'lib, tarixiy tadrijiylik asosida olib boriladi. Ma'ruzalarni sizga Hanafi mazhabining o'lkamizdagi ulug' namoyandalardan va yurtimizning taniqli ulamolaridan biri, Toshkentdagi Hazrati Ali Jome masjidi imom xatibi Ustoz Salohiddin Domla Sharipov janoblari taqdim etadilar.